qozimlar opadan nabirasi op dadamga xat yozib xat jo'natgan ekan. Bachuki mozi yu mustaqbalingdan urma dam. Dam urma degani so'z ochma degan. Mozi yu o'tmishing, mustaqbal kelajak. Mozi yu mustaqbalingdan urma dam. Dam budamdur, dam budamdur, dam budam degan. Hozirlikni g'animat bil. O'tgan ishga afsus qilib, palon yil bekor qilibman, qasam unaqa bo'lardi, bekor qilibman, unaqa qilmasam bo'lardi ekan, nima qilsam bo'lardi ekan deb g'am qilma. Bo'ldi, u yoqqa o'tgan ishga salovat. Kelajakda nima bo'lishini ham o'ylama. Hozir nima qilishing kerak, shuni o'yla. Shuni qilgin degan. Ammo ertaga indinga deyishlik bu nafsni ahmoqligidandir.